Bu video mebel qildirmoqchi va qildirayotganlarga bir ikkita savollarga javob bermoqchiman. Telefoningiz o'chib bo'lyapti. Biz sababi Bishkekdamiz. Bugun xudo xolasa qor 5-noyabr. Kelayotganda ham aytgandik, vaqtinglarda olmasligi uchun tezroq gapirib o'tishga harakat qilamiz. Bu yerdagi mebellarimizni xullas istoriyalarga joylab boryapmiz, chunki har kuni mebelni qo'yib yurmaganimiz uchun bu yerda mana ishlangan materiallar laminat Eger или MDF shpon mana krashinni juda ham chiroyli chiqqan. Xudo xolasa bitgandan keyin yana bitta sifatiga baho berasizlar. Mana devorga birga bir qilib qo'yib beryapmiz. Bu yerda ishlanayotgan mexanizmlarni ko'rsatib o'taman. Mana bu televizor postavkaligi uchun kichkina, lekin bemalol ko'taradi. Taglar laminat, roliklari yaxshida, mana Xetik firmaga tegishli. Dunyo tanigan brendlardan. Bu yerda qilinayotgan ishlar juda ham ko'p. Har bittasini har kuni tayyor holatini qo'yib ulgurmaymiz. Shunga tayyor bo'layotgan paytida istoriya qo'yamiz. Tayyor bo'lgandan keyin profilimizga joylaymiz. Telegram, Instagramga. Bu yerga shu poldan patologgacha spalniyning mягкий tomoni bo'ladi. Ikki chekkaga karnisdagi shkaf bo'ladi. Oynalari kolonli televizordagi bo'ladi. Dushovoy kabinalardagi ikkitadan pirxoshkalari ham ikki tarafda dushovoy kabin. Buni mana materiallari endi krashin. Bittasiniga, yana bittasiniga. Hozir obed paytiligi uchun video qo'yib tezroq olish uchun. Chunki bu yerlarda ish ketyapti. Duxovkalar tushadi, bu yerlarga gaz tushadi. Moyka tushadi, kiruvadigan. Moyka bu yerga xolodilnik. Kiruvadigan deymi, idish yuvadigan o'zi doim kir mashina qo'yganimizga yarashib ketdi, tez gapiraman. Xullas, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Telefoningiz o'chik bo'lsa, har doimgidek Telegram, Instagramdan javob beramiz, chunki biz doim shahar ichida bo'lmaymiz. Har xil joylarda между народный, между городный yurganimiz uchun demoqchi edim. Bemalol savollar bo'lsa, yo pulini, yo razmerini mebelni so'ramoqchi bo'lsanglar, bemalol bexijolat telefon qilib yoki SMS yozishingiz mumkin Telegram, Instagramdan. Telefoningiz o'chik bo'lsa.